Al yine dersimizde tekslikte buruş anlaştırışını gördük. Buruş anlaştırışı de da buruş çekke. Her iki fazı odan, her iki fazı yolu için buruş anlaştırışını. Gelin bugün yine dersimizde manış anlaştırışını umumlaştıramız. Yani katır o fazı olur yotamız. Bugün yine dersimizde gelin her üç fazı odan, her üç fazı yolu kazı için buruş anlaştırışını koraylık. Yani buruş almaştırışı da buruş ekke. Fakat yine erike emas, eruç fazonu, eruç fazı göt kazıcı. Endi oylap koruyun, eruç fazı göt işli bir orta vektörünü olsaydık, onu da buruş ekke buruş degen de, kaysi yönelişte buruş çünürlerdi albatta. Şunun için gelin, biz umlaştıramız, yani bunu anıqlaştırgen holda da buruş ekini, aynen x uqa atrofu da buruş ekke buruşunu çünürlük, aynen manışı almaştırışımız. X oqı atrofida. X oqı atrofida. Theta burchakka burish deb tushunamiz. Theta ga burish. Demak, tasavvur qilish uchun keling, tasvirlab ko'ramiz bir o'rta vektorni qanday ko'rinishga o'tar ekan. Demak, R3 fazo kerak bo'ladi buning uchun. Mana bu Y o'qi bo'ladigan bo'lsa, mana bu Y o'qi bo'lsin, Z o'qini mana bunday tasvirlayman. Mana bu Z o'qi bo'lsin. Demak, X o'qi mana bunday ketadi. Mana bu X o'qi bo'ladigan bo'lsa, mana bu X o'qi, mana bu Y o'qi va mana bu Z o'qi. Mana shu R3 fazoga tegishli bo'lgan birorta vektorni theta burchakka X o'qi atrofida bursak, qanday vektor hosil bo'ladi? Keling, yaxshiroq tasavvur qilish uchun dastlab vektorimizni mana bu YZ tekislikda olib ko'raylik. Mana bu YZ tekislikda yotuvchi mana bu vektorimiz bo'lsin. Buni theta burchakka X o'qi atrofida buradigan bo'lsak, mana bu X o'qi atrofida buradigan bo'lsak, u holda YZ tekislikdan chiqib ketmagan, faqatgina mana shu tekislikning o'zida theta burchakka burilgan vektor hosil bo'ladi, ya'ni YZ tekislikda yotuvchi. Demak, mana bu theta burchak. Boshqa birorta vektor oladigan bo'lsak, uni tasavvur qilish biroz qiyin bo'ladi. Misol uchun, ixtiyoriy yo'nalishda, ya'ni x vektor x yo'nalishda ham, y yo'nalishda ham, z yo'nalishda ham ixtiyoriy masofada joylashgan. Misol uchun, bir birlik, bir birlik va yuqoriga ikki birlik masofa ko'tariladigan bo'lsa, mana bu vektorni oladigan bo'lsak, taxminan mana bu ixtiyoriy vektorimizni uni theta burchakka x o'qi atrofida burganimizda taxminan mana bu vektor hosil bo'ladi. Uni tasavvur qilish biroz qiyinroq, lekin nima bo'lganda ham mana bu YZ koordinatalari o'zgaradi, lekin X koordinatasi o'zgarmaydi. X o'qi atrofida burilganligi uchun ham mana bu orasidagi burchak theta burchakka o'zgaradi. Mana shunday buriladi. Keling endi mana shu almashtirishimizni o'rganishni boshlaymiz. Ya'ni bu birinchi navbatda savol qo'yamiz, chiziqli almashtirishmi yoki yo'qmi? Oldingi darsimizda ko'rdik. Tekislikdagi burish almashtirishimiz chiziqli almashtirish bo'ldi. Umuman olganda ixtiyoriy burish almashtirishimiz ixtiyoriy fazodagi burish almashtirishi chiziqli almashtirish bo'ladi. Chiziqli almashtirish bo'lgach, unga albatta qandaydir matritsa mos keladi. Ya'ni burish theta mana bu x vektorining obrazini qandaydir A matritsa ko'paytirilgan x ko'rinishda tasvirlash mumkin. Mana bu A matritsamizning ko'rinishini R3 fazada qanday topamiz? Buning uchun bizga 3x3 o'lchamdagi birlik matritsa yordamga keladi. Fazomizning o'lchami 3 bo'lganligi uchun ham 3x3 o'lchamdagi birlik matritsa, ya'ni I3 bu shunday matritsaki asosiy diagonalda birlar turadigan, qolgan yerda nollardan iborat bo'lgan matritsa, mana bu matritsamiz. Demak, buni yaxshi o'rganib oldingiz, birlik matritsa nima ekanligini. Buning bizga ustun vektorlar yordamiga keladi, ya'ni birinchi ustun vektorni alohida E1 vektor deb nomlab olar edik. Mana bu E1 vektor 1 0 0 koordinatali vektorni, mana bu ikkinchi vektorimizni esa E2 vektor deb nomlaymiz. Uchinchi vektorni esa E3 vektor deb nomlaydigan bo'lsak, aynan mana shu vektorning obrazlari, mana shu vektorlarning obrazlari aynan A matritsaning ustun vektorlari bo'lar edi. Demak, A matritsani yozadigan bo'lsam, bu teng bo'ladi shunday matritsaki, birinchi navbatda E1 vektorning aynan mana shu almashtirishga nisbatan obraziga, ya'ni burish burish theta burchakka birinchi vektorimiz E1 vektor koordinatalari 1 0 0 dan iborat 1 0 0. Ikkinchi vektorimiz esa keling vergul qo'ymay mana shu yerga burish theta burchakka ikkinchi vektorimiz qaysi vektor? 0 1 0 koordinatali vektorimiz. Demak 0 1 0 koordinatali vektor.
Uchinchi vektorimizning ham obrazini topishimiz kerak. Keyin ekranni ozgina surib olaman. Demak, uchinchi ustun vektorimiz, matritsaning uchinchi ustun vektori burish, theta burchakka. Mana bu E3 vektorining obrazi. Ya'ni koordinatalari 0, 0, 1 dan iborat bo'lgan vektorimiz. Demak, mana shu vektorlarni hisoblaydigan bo'lsak, bizga aynan A matritsamiz kelib chiqadi. Demak, keling ishimizni birinchi mana bu vektorni hisoblashdan boshlaymiz. 1, 0, 0 koordinatali vektorimiz qanday joylashgan bo'ladi? Descartes koordinatalar sistemasida birinchi koordinatasi 1, ikkinchi va uchinchi koordinatasi 0. Demak, mana bu OX o'qida joylashgan birlik masofadagi vektorimiz bo'ladi. Aynan mana bu vektor. Mana shu vektorimizni OX o'qi atrofida theta burchakka buradigan bo'lsak, qanday vektor hosil bo'ladi? Theta burchakka buradigan bo'lsak, ko'rib turibsizki, OX o'qining o'zida yotibdi. Demak, buni burganimiz bilan bu hech qanday o'zgarmaydi. Aynan mana shu vektorning o'zi hosil bo'ladi. OX o'qining o'zida yotganligi uchun ham buning atrofida burganimizda o'zi shundayligicha qoladi. Demak, buning obrazi, aynan hosil bo'ladigan vektorimiz, aynan mana shu vektorning o'ziga teng. Koordinatalari 1, 0, 0 bo'lgan vektor. 1, 0, 0 bo'lgan vektor. Endi ikkinchi vektorimiz 0, 1, 0 koordinatali vektorimiz bu qayerda yotadi? Keling, buning uchun alohida Descartes koordinatalar sistemasini tasvirlayman. Demak, mana bu bizda Z o'qi bo'ladigan bo'lsa, mana bu Y o'qi bo'lsin. X o'qini tasvirlamayman. X o'qi tasavvur qiling, mana shu yerda joylashgan, ya'ni ekran tekisligiga mana shu siz ko'rib turgan ekran tekisligida sizga qarab yo'nalgan o'q X o'qi deb tasavvur qiling. Demak, bizda mana bu Y o'qi bo'ladigan bo'lsa, mana bu Z o'qi. 0, 1, 0 koordinatali vektorimiz qayerda joylashgan bo'ladi? Ikkinchi koordinatasi 1, qolgan koordinatalar 0 bo'lganligi uchun ham aynan mana shu OY o'qida mana bu vektorimiz bo'ladi. Demak, bu bizda E2 vektor bo'lyapti. Buni theta burchakka X o'qi atrofida buradigan bo'lsak, X o'qi tasavvur qiling, sizga qarab turgan ekran tekisligiga perpendikulyar bo'lgan vektor. Perpendikulyar bo'lgan vektor, demak, buni buradigan bo'lsak, YZ tekisligidan chiqib ketmagan, faqatgina mana bunday ko'rinishdagi vektor hosil bo'ladi. Mana bunday vektor. X o'qi atrofida burganimiz uchun ham X o'qi atrofida burganimiz uchun ham mana shunday vektor hosil bo'ladi. Mana shu vektorning koordinatalarini topsak, bizga aynan mana bu vektorimiz kelib chiqadi. Buning uchun bizga yana mana bu yerda theta burchak ekanligi va mana bu vektorning uzunligi 1 ga teng ekanligi, buning ham uzunligi 1 ga teng ekanligi yordamga keladi. Buni proyeksiyalaydigan bo'lsam, oldingi darsimizda ham ko'rdik, aynan mana shu to'g'ri burchakli uch burchakning katetlarini topib oldik. Mana bu theta burchak ekanligidan. Demak, sinusni eslaydigan bo'lsak, sinus theta barobar bo'ldi qarshisidagi katetning gipotenuzaga nisbati, ya'ni 1 ga nisbati. Bundan ko'rindiki, qarshisidagi katet, ya'ni mana buning uzunligi sinus tetaga teng. Bu katet esa bizga mana bu vektorning ikkinchi koordinatasini beradi. Endi kosinus tetani topadigan bo'lsak, kosinus teta barobar mana bu yopishgan katetning gipotenuzaga nisbati, ya'ni yopishgan katetimizni 1 ga bo'ladigan bo'lsak, baribir yopishgan katetning o'zi kelib chiqadi. Demak, yopishgan katetimiz mana bu katetning uzunligi kosinus tetaga teng bo'lar ekan. Endi ahamiyat qarating, mana bu vektorning birinchi koordinatasi nimaga teng? Birinchi koordinatasi albatta OX yo'nalishdagi koordinatasi bo'ladi. Lekin bu vektorimiz YZ tekisligida yotibdi. OX o'qi bizga qarab turgan ekran tekisligiga perpendikulyar bo'lgan o'q, mana bu vektorimiz esa YZ tekisligida yotibdi. Shuning uchun ham uning birinchi koordinatasi aynan 0 bo'ladi. Mana bu vektorning birinchi koordinatasi 0. Ikkinchi koordinatasi esa uning Y yo'nalishdagi og'anligi, ya'ni mana bu katetning uzunligiga teng. Bu katetning uzunligi esa aynan kosinus teta bo'lyapti. Kosinus teta. Uchinchi koordinatasi esa Z o'qida og'anligi. Mana bu Z o'qi yo'nalishida, ya'ni proyeksiya tushiradigan bo'lsak, mana bu katetning mana bu kesmaning uzunligi, bu kesma esa mana bu katetga teng. Buni biz topdik, ana sinus tetaga teng ekanligini, qarshisidagi katetni. Demak, buni men sinus teta deb yozib qo'yaman. Sinus teta. Endi keling, uchinchi vektorning koordinatalarini hisoblab ko'ramiz, ya'ni mana bu vektorni. Buning uchun yana alohida koordinatalar sistemasini chizib olaman. Mana bu keling Y o'qi bo'lsin. Mana bu keling Z o'qi bo'lsin.
Demak, bizga 0, 0, 1 koordinatali vektorimiz qanday vektor bo'ladi? Ahamiyat qarating, bizda yana x o'qi, mana shu ekran tekisligiga perpendikulyar bo'lgan, bizga qarab turgan o'q. Mana bu y o'qi bo'ladigan bo'lsa, mana bu z o'qi. Bu yerda mana bu vektorimizni tasvirlaydigan bo'lsak, 0, 0, 1 koordinatali vektorimiz, demak, mana bu OZ yo'nalishida bir-birlik masofada joylashgan vektorimiz bo'ladi. Demak, mana bu yerdan bir-birlik masofa oladigan bo'lsam, aynan mana bu vektor hosil bo'ladi. Mana bu vektorimiz, buni teta burchakka buradigan bo'lsak, OX o'q atrofida. Demak, mana bu bizga qarab turgan o'q atrofida buradigan bo'lsak, hozir faqatgina tekislikda joylashgan va teta burchakka burilgan vektor hosil bo'ladi. Teta burchakka burilgan. Mana buni aynan Y3 vektor deb oladigan bo'lsam, uning obrazi burish teta burchakka Y3 vektorining obrazi. Aynan mana shu vektorning koordinatalarini topishimiz kerak. Uning uchun Y va Z o'qlariga proyeksiyalab olaman. Demak, bizda mana buni proyeksiyalaydigan bo'lsam, to'g'ri burchakka uch burchak hosil bo'ldi. Y o'qiga proyeksiyalash uchun Y o'qini manfiy tomonga davom ettirib boraman. Va mana bu yerga ham proyeksiyalaydigan bo'lsam, hozir mana bu katet uzunligi va mana bu yerni topishim kerak. Buning uchun esa mana bu katetning uzunligini. Demak, sinus teta va kosinus tetalardan yana foydalanamiz. Sinus teta nimaga teng edi? Sinus teta barobar qarshisidagi, ya'ni mana bu katet uzunligining gipotenuzaga nisbati. Gipotenuza yana bizga 1 ga teng, sababi mana bu vektorning uzunligi 1 ga teng, ikkalasining uzunligi teng bo'lganligi uchun ham. Demak, qarshisidagi katetning 1 ga nisbati baribir o'ziga teng bo'ladi. Demak, qarshisidagi katet mana bu, aynan sinus tetaga teng. Ikkinchisini topadigan bo'lsak, kosinus tetadan foydalanamiz. Kosinus teta barobar edi yopishgan katetning, ya'ni mana bu katet uzunligining 1 ga nisbati. Demak, yopishgan katetning 1 ga nisbati baribir o'ziga teng bo'ladi. Demak, kosinus teta bo'lar ekan. Mana bu vektorga qaytadigan bo'lsak, aynan mana bu vektorimizga buning birinchi koordinatasi, aynan OX yo'nalishdagi koordinatasi nimaga teng? OX o'qida 0 masofada joylashgan, chunki bu YZ tekisligimizda yotibdi. Demak, uning birinchi koordinatasi 0 ga teng. Ikkinchi koordinatasi esa mana bu Y yo'nalishdagi koordinatasi, ya'ni mana bu katet faqatgina manfiy ishora bilan olamiz, sababi Y o'qining manfiy yo'nalishda turibdi. Demak, mana buni olaman faqatgina minus ishora bilan, minus sinus teta. Uchinchi koordinatasi esa mana bu katetning uzunligi, ya'ni kosinus tetaga teng. Musbat bilan olaveramiz, chunki z o'qining musbat yo'nalishda turibdi. Kosinus teta. Demak, mana bundan men matritsa hosil qiladigan bo'lsam, aynan mana shu elementlardan bu bizda biz qidirayotgan A matritsa bo'ladi. A matritsa esa aynan mana shu R3 fazodagi burish almashtirishga mos bo'lgan A matritsamiz. Demak, bemalol yozib qo'yishim mumkin. Aynan burish teta burchakka, OX o'q atrofida burish teta burchakka, bu X vektorning obrazi teng bo'ladi. X vektorning obrazi barobar bo'ladi. Aynan mana shu matritsa ko'paytirilgan X vektorimiz. Mana bu yerdan X vektor yozib qo'yishim mumkin. X vektor. Keling, shuni alohida pastga ham yozamiz. Demak, burish teta, x o'q atrofida teta burchakka burish, x vektorning obrazi barobar bo'lar ekan mana bu matritsa. Keling, shu matritsani ko'chirib kelaman. Demak, mana bu matritsani ko'chirib oladigan bo'lsam, mana matritsamiz ham kelib chiqdi. Aynan mana bu x vektorga ko'paytirish kerak, ya'ni x vektorning koordinatalariga. Demak, x vektorimizning koordinatalarini x1, x2 deydigan bo'lsak, mana bunday ko'rinishda bo'lar ekan. Ixtiyoriy vektorni olamiz, uning koordinatalari ma'lum bo'ladigan bo'lsa, mana bu matritsaga ko'paytirsak, uni aynan x o'q atrofida teta burchakka burilgandan hosil bo'ladigan vektorning koordinatalari kelib chiqadi. Bu almashtirish albatta faqatgina x o'q atrofida burib beradigan almashtirish teta burchakka. Xuddi shunday siz y o'q atrofida ham z o'q atrofida ham buradigan almashtirishlarni qo'shishingiz mumkin. Demak, bu x o'q atrofida mana shu uchalasini birlashtiradigan bo'lsak, u holda ixtiyoriy x o'q atrofida qandaydir burchakka, y o'q atrofida qandaydir boshqa bir burchakka, z o'q atrofida qandaydir boshqa burchakka burib beradigan, ixtiyoriy jismni burib hosil qilib beradigan almashtirishni qurishingiz mumkin.